Amerikada nega bolalarga maktab yoshidan boshlab uchinchi jins tushunchasi singdirilyapti? Yoki nega Xitoyda tashqi kuchlar o'smirlar uchun gey romanlar yozadigan mualliflarga homiylik qilishyapti? Bu tasodif emas. Bu o'yin. Bugun sen ko'rib turgan qo'shiqlar, multfilmlar, blogerlar, moda, kontent hammasi bir xil g'oya: erkaklarni kuchsiz qilish uchun. Qara, miyangni ishlatsang, tushunib yetasan, shunaqa multfilmlar yoki o'zini bo'yab ko'rsatayotgan, ayollashayotgan erkaklar bu tabiiymi yoki senga qilinayotgan manipulyatsiyami? Bu ochiqchasiga zaiflikka da'vat, kuchli erkaklarni qo'pol, noadekvat, abuser, qo'shimchasiga тупой qilib ko'rsatishmoqda. Lekin bu aslida noto'g'ri. Chunki kuchli erkak bu faqat muskullar emas, bu ruh, iroda, kuch, qadriyat, qat'iyat va kelajak avlodning ishonchi hisoblanadi. Endi menga aytingchi, shunday xalqni, erkaklarni boshqarib bo'ladimi? Bo'lmaydi. Shuning uchun ular erkaklarni zaiflashtirishga urinishyapti. Savol: qachon oxirgi marta o'zing yoki farzanding nima ko'rayotganini tekshirding? Unutma, kuchsiz erkak qul avlodni tarbiyalaydi. Kuchli erkak millatni tiklaydi. Agar san yo man to'xtasak, ular yutadi. Man millionlagan insonlarning ichidagi ovozman. Ular menga to'xta deyishadi, lekin man to'xtamayman. Agar to'xtasam, millionlagan yoshlarning ichidagi ishonch o'ladi. Bu o'yinga qarshi chiqadiganlar umuman qolmaydi. Yeah, drinking dope turned me to a